Men 10 yil davomida gemoroy kasalligi bilan xastalanib kelganman. Operatsiya jarayonidan qo'rqqanligim sababli uy sharoitida barcha usullardan foydalanib ko'rdim. Свеча, мазь lardan foydalandim, lekin bularning birortasi foyda bermadi. Hammasi vaqtinchalik bo'ldi. Shu oxirgi bir yil davomida og'riqlarning juda ham kuchayib ketganligi sababli hamda ko'p qon ketganligi sababli yaxshi proktolog qidirdim. Ilyos aka proktologimizni menga maslahat berishdi. Oldilariga kelib ko'rindim. Manga shu operatsiya haqida to'liq ma'lumot berishdi, operatsiya qilish kerakligi haqida tushunchalar berishdi. Operatsiya jarayoniga rozilik bildirdim. Operatsiya jarayoni og'riqlarsiz hamda qisqa vaqt davom etdi. Lazer yordamida operatsiya qilindi. Bir kun davomida Ilyos aka nazoratlarida bo'ldik. Mana endi bugun bizga javob berishdi. Hozirda hech qanaqa og'riqlar hamda hech qanaqa bezovtachiliklarimiz yo'q. Ilyos akaga rahmat aytamiz. Agar sizlarda ham shunga o'xshash muammolar bo'layotgan bo'lsa yoki shunga o'xshash kasallik sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, Ilyos akaga uchrashishni maslahat bergan bo'lar edim. 10 yil qiynalganimizni bir kunda qutuldik.